Assalomu alaykum qadrli tomoshabin do'stlar. Iltimos, ushbu video roligimiz YouTube'da keng tarqalishi uchun like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Alloh barchangizdan rozi bo'lsin. Alloh mo'jizasi bo'lgan voqea asosida yozildi. Bir ayol turmushga chiqqaniga bir necha yillar ham o'tib ketsa ham hech farzandlik bo'lmas emish. Kunlardan bir kun Allohning fazli ila orzusi ushalib, bo'yida bo'lib qolibdi. Homlaning 4-oyida doktor ko'rigidan o'tish uchun tabib huzuriga borishibdi. Ammo o'zi va eri tabib gapini eshitib shokda qolishibdi. Qorningizda ko'tarib yurgan homla insondan ko'ra 8 oyoqqa o'shqagan, mayib, majruh bir xunuk maxluq ekan. Iloji boricha uni ertaroq tushirib yuborishimiz kerak. Chunki u tug'iladigan paytda sizning hayotingizni xavf-xatarga solishi mumkin, debdi tabib. Boshqa tabiblarga ham borishgan ekan, natija o'sha. Hamma yuqoridagi tabibning gapini birday takrorlabdi. O'rtada janjal chiqibdi. Ona qornidagi bolasini tushirishga sira ko'nmabdi. Er esa, "Nima qilasan? Tug'ilib o'ladigan 8 oyoq o'rotni tug'ib, unga qo'shilib o'zing ham o'lib ketasan-ku axir", deb u ham tushirish zarurligiga qattiq oyoq tirab turib olibdi. Ayol esa o'z aytganida qolib, "Mayli, bu Allohning rozi bo'lib mening taqdirimga yozgani. Men ham ul zotning yozganiga chin dildan roziman. Mayib bo'lsa ham uni ko'rib bir bag'rimga boskim kelyapti. Men o'z bolamni o'ldirmayman", debdi. Er jahli chiqib xotinini ota-onasinikiga haydab yuboribdi. Homla oylari bir-birini quvib o'tib, ayolning ko'z yoriydigan vaqti ham yetib kelibdi. Shunda kutilmagan hodisa ro'y beribdi. Otaga kutilmaganda Xudo tomonidan telefon kelib qolibdi. Bolalaringizni ko'rgani tez yetib keling deb quloqlariga ishonmagan ota es hushini yo'qotay deb yalangoyoq holatda tug'ruqxona tomon yelday uchib ketibdi. Ha, ajablanmagan o'sha 8 oyoqqa o'shqagan maxluq bor yo'g'i 4 ta murg'ak farzand ekan. 2 o'g'il, 2 qiz. Faqat bechoralar bachadon ichida bir-biriga o'ralashib qolganidan qo'l oyoqlari yagona bir bahaybat jismdek ko'ringan ekan. Buni esa ojiz o'zi apparatlar to'g'ri ko'rsata olmagan. Hurmatli tomoshabin, ushbu videorolik barcha mo'min musulmon birodarlarimizga yetib borishligi uchun videorolik ostida bir dona like tugmachasini bosing va albatta kommentariya bo'limiga o'z fikringizni qoldiring. E'tiboringiz uchun tashakkur. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Azizlar, Alloh barchangizdan rozi bo'lsin.